بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقابلة موضوع سدة قرآن تلاوة لربلان ارتغلشب ترغان ديك أول لربر 2-3 بنيوكشغان صحبت لرده مقابلة صحبتنا قيمز. حاضر إن شاء الله شو مقابلة دان ينا reja qilamiz inshaalloh qur'onni xatm qilishlik ma'nosida imkon qadar yarim pora bir pora Alloh nasib qilsa o'qib boramiz. Imkoniyati borlar qur'oni karimdan uyda o'tirgan yoki bemalol bo'lgan birodarlarimiz qur'onni ochib qo'yib biz bilan birga qur'onni muqobalasiga ishtirok etsalar imkoniyat darajasida inshaalloh ajr savobdan umidvor bo'lamiz. Bemalol bo'lmagan ishda mehnatda bo'lgan birodarlarimizga zarurat majburiyat yo'q. Inshaalloh bir qandaydir yaxshilik ma'nosida tashabbus ma'nosida bu ishni qilaylik deyapmiz. Alloh nasib qilsa kelajakda ham buni davom ettirish rejamiz bor. Qur'oni Karimni inshaalloh xatm qilishlikka urinamiz. Bizga qo'shilganlarga inshaalloh bizni ham haqqimizda duoda bo'lishlarini va bu ishni bardavom bo'lishida ko'makchi bo'lishlariga tilakdoshmiz. Inshaalloh mana xatmni boshlaymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون
وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو
وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين صدق الله العظيم. خب boshlang'ichi boshlab qo'ydik. Mana hozir bir xizbni yarmini o'qidik. Nisful hizb o'qidik. Atamuruna nasa bil birri va tansawna anfusakum va antum tatluna alkitob afala taqilun oyatiga keldik. Inshaalloh bu bir tajriba. Qur'onga ishtiyoq, Qur'onga bo'lgan aloqani tiklash ma'nosida boshlayapmiz. Alloh subhanahu va taolo nuqsonlarimizni, kamchiliklarimizni kechirsin. Qur'oni Karim Robbimizning kalomi bizga nozil qilgan, unga bo'lgan aloqamiz doimiy ravishda bog'liq bo'lishi kerak, uzilib qolmasligimiz kerak. Muqobala mavzularida barchalarimiz Qur'oni Karimga murojaat qilib turishimiz kerak. Qur'onga aloqa avvalo qiroatdan boshlanadi albatta. Keyin uning ma'nolarini bilish, undan keyin ma'nolariga amal qilish, undan keyin uni boshqalarga yetkazish bilan Qur'onning aloqasi sizni bizlarni aloqador qiladi. Shu bilan Qur'ondan uzilib qolmaslik buyrug'iga amal qilgan bo'lamiz. Zotan ulamolar ta'kidlaydiki, Qur'onni Karimdan hajr qilish, ya'ni uzilib qolish gunohi kabiralardan hisoblanar ekan. Haq subhanahu va taolo Qur'ondan g'ofil qilib qo'ymasin. Barchalarimizni Qur'onga oshino qilsin. Qalblarimizning bahorini Qur'on bilan qilsin. Qalblarimiz Qur'on bilan xushnud bo'ladigan mu'minlar, solih musulmonlar jamoasidan bo'lishimizni Haq taolo o'zi nasib qilsin. Shomgacha biroz muddat vaqtimiz bor. Telegram kanallarimizni asosiy telegramimizda reklama qilganligimiz uchun savol juda ko'payib ketibdi. Qo'ldan kelgancha sekin-sekin javob berishga harakat qilamiz. Bir kunda 500 ta 600 ta savol kelyapti. Bular ham to'planib ko'payib ketyapti. Shuning uchun fursatdan foydalanib savol-javoblarga qarab o'tamiz. Tayyorgarlik qilishga imkonimiz ham bo'lmayapti. Ishlarimiz biroz ko'payganligi uchun bilganlarimizni javob beramiz. Bilmagan yoki o'rganishimiz kerak bo'lganlarni birgalikda
o'rtaga tashlaymiz. O'rganib javob beradiganlarni inshaalloh o'rganib javob beramiz. Xo'p. Erkin Roziyev degan birodarimiz savol berayotgan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Birinchi savol: qazo namozlariga qanday niyat qilinadi? Ikkinchi savol: qay tarzda o'qiladi? 3-4 rakatga zam sura o'qiladimi? Oldindan rahmat debdilar. Bu savol shunga o'xshagan savollar ko'p bo'lgan, ko'p takrorlanyapti. Javobini ham berganmiz, yana mayli berib ketaveramiz. Yangi eshitayotganlar, yangi bu savol javobga kirayotganlar uchun yangilik bo'lsa deya, qolganlarimizga takror bo'lsa deb eslatamiz. Qazo namozlari o'zi qazo deb vaqti o'tib ketgan namozlarga aytiladi. Faut bo'lgan, vaqtidan o'tib ketib qolgan, o'qilmagan namozlar. Ular ikki xil bo'ladi. Qazo namozlarining turi ikki xil. Bittasi qancha qazo qilganligini bilmaydigan namozlar. Misol uchun deylik, 12 yoshda erkaklarga farz bo'lgan, deylik, ayollarga, qizlarimizga 9 yoshda farz bo'lgan. O'qimasdan 20 ga kirdilar, o'qimasdan 30 ga, ba'zilar 40 da boshlayapti, namozni kech boshladi. Qancha qazo qilganligi san-sanoqsiz. Bular boshqacha qazo hisoblanadi. Bularni tartib bilan niyat qilib, Allohdan kuch-quvvat so'rab, o'qishga harakat qilaverish kerak. Har 5 vaqt namozda namozni boshlagan inson bir kunlik namozni qazosini o'qib borsa, inshaalloh Alloh umr yetkazsa, o'tkazgan umri mobaynidagi qazolarni yetkazib oladi. Masalan, bomdod namozini o'qishdan oldin 2 rakat bomdodning qazosini o'qib olsa bo'ladi. Bu namozlarda sunnatlar o'qilmaydi, chunki sunnatlar qazo qilinadigan namozlar emas. Sunnat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odatda qilib yurganlar, buni buyurmaganlar, ta'kidlaganlari bor, lekin qazosini o'qilmaydi buni. Mana shu namozlarning qaysi birini qazosini aynan o'qiyotganingizni bilmaysiz. Shuning uchun niyatda nima deyiladi? Niyat qildim, bomdod namozimning qazosini deyilmaydi. Niyat qildim, qolib ketgan bomdod namozimni o'qishlikni. Ka'baga, qiblaga yuzlandim. Xolis Alloh uchun Allohu akbar deb o'qiladi. Shunda qaysi bomdod o'qilyapti? Misol uchun 12 yoshdan buyog'iga qarab kelyapti, demak. O'shaning uchun uni shunaqa deb niyat qilinadi. Qolib ketgan namozim deyiladi. Peshinga keldingiz, peshin namozini o'qishdan oldin yoki peshinni hamma o'qib turib ketgandan keyin 4 rakat namoz o'qib qo'yiladi. U namoz u ham qolib ketgan peshin namozim deyapsiz. Endi u qaysi peshin namozini o'rniga o'tayotganligi aniq emas. Shuning uchun nima deyiladi? Avvalgi 2 rakatiga zam sura qilgan bilan birga keyingi 2 rakatga ham zam sura qilsin deydi ba'zi fuqaholarimiz. Buni illati nima uchun bunaqa qilinadi desa, agar qazo namozlari o'qilgan bo'lsa-yu, bu naflga o'tib ketadigan namoz bo'lsa, masalan, qazoni o'qib kelyapsiz, tugadi qazoingiz. Lekin siz bilmasdan hali ham qazo deb o'qiyapsiz. O'qigan namozingiz qazo namoz emas, naflga aylanadi. Naflga aylangani uchun keyingi 2 rakatda zam sura qilib qo'yish kerak. Nafl namozlarda zam sura qilinmasa ya'ni mujmal bo'ladi, noqis bo'ladi. Shu e'tibordan deydi ulamolar. Shu e'tibordan keyingi 2 rakatga zam sura qilsin deydi. Endi qazoning ikkinchi turi bor. U aniq bilasiz, qaysi qazo namozini o'qiyotganingiz. Misol uchun deylik, bir odam uxlab qoldi, peshin namoziga uxlab qoldi, tursa asr bo'lib qopti. Hozirgi peshin namozini, mana hozirgi o'qigan qazoim, peshin namozimi qazosi deydi. Yoki bir odam asr namozini o'qidi-yu, o'qigandan keyin qarasa betahorat ekan, tahoratsiz o'qib qo'yibdi. Nima bo'ladi? Namozi namoz bo'lmaydi. Qaytadan o'qish kerak. Qarasa shom bo'lib qoldi. Yoki xuftonda esiga keldi, qarasa tahoratsiz o'qibdi. Qaysi namozni qazosini o'qiydi? Hozir bugungi asrning qazosini o'qiydi. Demak, unda 2 rakatga zam sura qiladi, keyingi 2 rakatga zam sura qilmaydi. Nimaga? Qazosi aniq. Undan tashqari qazo qilingan namozlarda haliga aytganimizdek niyatda qazo namozim demaydi, balki qolib ketgan namozimni, vaqtini o'tkazib qo'ygan namozimni deb niyat qiladi. Niyat degani til bilan aytish birlamchi emas. Niyatning o'rni qalb. Qalbidan niyat qiladi chunki mana shu namozimni o'qimoqchiman, falonchi namozimni o'qimoqchiman deb namozni tayin qiladi. Tayin qilish u niyat o'sha.
Inson musofir yurtlarda yurgan paytda, safarda yurgan paytida qazo qilgan namozlari bo'ladi ba'zilarini. Ular muqimga kelgan paytlarida ham musofirchilikda qilingan qazolarni qasr qilib qazo qilishadi. Asr namozini 2 rakat o'qiydi, peshinni 2 rakat o'qiydi, xuftonni 2 rakat o'qiydi. Shom vitrlar o'z o'rnida 3 rakatdan, bomdod 2 rakat o'z o'rnida o'qilaveradi. Muqimda bir kishi qazo qilib qo'ydi namozini, peshinni qazo qilib qo'ydi, safarga chiqib ketdi. Endi safarda shuni qazosini o'qimoqchi. Nima qiladi desa, to'liq o'qiydi. Chunki qazo qilingan namoz o'rniga ko'ra ado qilinadi. Qayerda qazo qilingan bo'lsa, o'sha o'ringa ko'ra hukm bo'ladi, o'shani qazosini o'qiydi. Asosiy savollari shu ekan, inshaalloh bizni ham qo'ldan kelgancha bergan javobimiz shundan iborat. Umarbek Suyunov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasining qonunida noqonuniy ravishda diniy ma'lumotlar tarqatish mumkin emas. Muxlis kanali qonuniy ro'yxatdan o'tganmi? Muxlis kanali xolis nomiga muvofiq muxlis samimiy birodarlarimiz tomonidan tashkil qilingan. Unda tarqatilayotgan ma'lumotlarni bizni O'zbekiston ichida radikallikka da'vat qiladigan, buzuq aqidalarni, buzuq tushunchalarni tarqatadigan ma'lumotlarni qo'yishmaydi. Men uni tepasidan nazoratda emasman, lekin buni yurgizayotgan birodarlarimizni xolis, samimiy, mazhab ushlagan, radikal tushunchalarga qarshi bo'lgan musulmonlar ekanligiga guvohlik beraman. Unda ba'zi ma'lumotlar noqonuniy ma'lumot bu deb kimdir da'vo qilishi mumkin, lekin bu kanalda tarqatilayotgan narsalarni radikallikka, buzuq tushunchalarga targ'ib qilmasligi aniq. Bular samimiy ahli sunna va jamoaga aqidasi, fiqhi muvofiq bo'lgan yaxshi, xolis, muxlis birodarlarimiz. Suhrob degan birodarimiz. Savol: nima uchun yangi tug'ilgan chaqaloqqa azon aytamiz? Eshitishimcha shu aytilgan azon inson o'lganda janoza namozi uchun aytilgan azon bo'lar emish. Oldindan rahmat debdilar. Chiroyli o'xshatish, insonga o'limni eslatib turishlik uchun bunga o'xshagan eslatmalar doim foyda keltiradi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, inna minal ibrati yakfikal mautu ibratan deganlar. Senga dunyoda ibrat olaman, nasihatlanaman desang, o'lim kifoya nasihatga. O'limni eslasang, nasihat olasan. Dunyoda yashayotgan o'g'rilar, qaroqchilar, zolimlar, tuhmatchi, bo'xtonchi, hasadgo'y, dunyoda nima rasvogarchilik bo'lsa ham shuni qilib yurganlarning asosan aksariyatida o'lim tushunchasi yo'qolgan. O'lishini biladi, lekin o'lgandan keyin qanday ahvolga tushishligi to'g'risida tushunchasi buzilgan. O'limni eslab turish zaruriy narsalardan. Alloh subhanahu va taolo Mulk surasida huvallazi xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala degan. Alloh shunday zotki allazi xalaqal mauta val hayata. O'lim va hayotni yaratgan zot. Nima uchun? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Qaysi biringlar yaxshi amal qilishinglarni imtihoni uchun yaratgan. Shu joyda o'limni birinchi zikr qilgan. Vaholanki o'lim hayotdan keyin keladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'limni birinchi zikr qilishidan ko'zlagan bir qancha maqsadlar bor. Ulamolar bularni sanagan, eng katta maqsadlardan biri o'lim haqiqatligi uchun birinchi zikr qilingan. Hayot haqiqat emas, yolg'on. Ya'ni biz yashab turgan holat o'tkinchi. Siz nima reja tuzing, nima qarorlarni o'zingizni rejalaringizga, kitoblaringizga to'ldiring, o'lim kelgan paytida bu rejalar to'xtaydi. Hammasi chekaga chiqadi.
O'lim g'alaba qozonadi, sizni dunyodan olib ketadi. O'lim kelgan paytida insonning mana men degan qahramoni yu mana men degan pahlavoni bir daqiqa orqaga surib tura olmaydi. O'shaning uchun Alloh taolo o'limni birinchi zikr qilgan. Haqiqat bu o'lim degan. O'limdan boshqa hamma narsa yolg'on. Ya'ni ishonchsiz. O'lim eng ishonchli narsa. Reja tuzasiz, falon joyga boraman deysiz, piston ishni qilaman, uchastka quraman, o'g'limni uylantiraman, qizimni turmushga beraman. Bu rejalar tamanni bo'lish bo'lmasligi aniq emas ularni. Siz o'sha rejalar amalga oshadigan kunda bormisiz, yo'qmisiz, uni bilmaysiz. Chunki o'lim degan haqiqat bor, dunyodagi har qanday rejani ustiga chizib tashlay oladi. O'shaning uchun o'limni birinchi zikr qilinyapti. Bu ibrat ma'nosida tug'ilgan insonga azon aytiladi, o'lganda janoza o'qiladi, janozada azon yo'q degan gap ibrat, qanaqadir ibrat ma'nosiga ishora qiladi. Lekin azon aytishlik to'g'risida biroz zaif bo'lsa-da hadis sharif bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yangi tug'ilgan chaqaloqni chaqaloqqa azon o'ng quloqiga azon chap quloqiga takbir aytishligi to'g'risida tavsiya berganlar. Va bu tavsiyaga ko'ra aytganlarki, chaqaloq tug'ilganda u chaqaloqni g'ijimlaydigan, uni mahkam ushlaydigan Ummu Sibyon degan shaytonni turi bor deganlar. Ummu Sibyon go'daklarni onasi degani, shaytonni turi bu. O'sha Ummu Sibyon azon aytilgan paytda boladan uzoqlashadi. Boladan nasiba olmoqchi edi u, bolaga o'zining vasvasini, o'zining yomonligini tekkizmoqchi edi. Lekin azon aytib, takbir aytilganda o'sha Ummu Sibyonning yomonligidan bola qutiladi. Shuning uchun azon takbir aytishlikka tavsiya qilinadi. Asarlarda kelgan shu. Ba'zilar zaif, buni qani dalili qatta bor undamunda deydi, lekin bu amalda bo'lib kelayotgan narsa. Azon aytish, takbir aytish chaqaloqqa aqiqa sunnat, chaqaloq tug'ilganda qilinadigan faoliyatlar ichida azon takbir aytish ham bor. Janoza namoziga azon aytmaslik, takbir aytmaslikning sababi janoza aslida duo. Biz namoz deb salat ma'nosida iste'mol qilib qolganmiz, ishlatib qolgan, lekin aslida janoza duo. O'tgan marhumning haqqiga duo qilinadi. To'rt takbir aytib, to'rt takbirni ichida marhumning haqqiga duo qilinadi. Shuning uchun unga azon takbir aytilmaydi. Hop. Munisa degan profildan savol berayotgan ekanlar. O'tgan safargi suhbatlaringizning birida inson qiyomatda to'rt narsadan so'ralmaguncha oyog'ini ham qimirlata olmay turaveradi. Shulardan biri pulini qayerga va qanday sarflagani haqida so'raladi dedingiz. Qolgan uchtasini ham aytib bersangiz debdilar. Bu hadisi sharif Nabi sallallohu alayhi vasallamdan qilingan rivoyat, Imom Termiziy Ibn Hibbonlar rivoyat qilishgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in deganlar. Bandaning qiyomat kunida qadami bir qadam ham siljimaydi, hatto undan to'rt narsa so'ralmaguncha. Birinchisi an umrihi fima afnahu. Umridan so'raladi,
u umrni nimaga fano qilgan, nimaga sarflagan? Umr sizni bizlarga berilgan daqiqayu soniyayu yillaru kunlardan iborat. Biz bir daftarmiz. Har kuni bir varog'imiz, bir betimiz yozilib, chizilib o'tadi. Bizning butun boshli umrimiz butun boshli kitob bo'lib qiyomatda qo'limizga beriladi. O'sha kitobning ichida ilk avvalo hisob kitob qilinadigan narsalardan, so'raladigan narsalardan birinchisi umrimizdan so'raladi. Bu umrni nimaga sarfladik? Umr arabcha so'z, o'zi Imrondan olingan, obod qilishlik, obodonchilik qilishlik, imorat shundan olingan, ya'ni qurish. Umrdan maqsad biz butun boshli hayotimizda yolg'on dunyoda yaxshiliklar qilib, oxiratga katta-katta binolarni qurish uchun kelganmiz. Bir inson necha yil yashadi deganda, u Allohni tanigandan keyingi umrini o'sha umr deb aytishlikka haqqi bor. Allohni tanimasdan o'tilgan umrlar insoniy umr hisoblanmaydi. Ya'ni imron emas u, obodonchilik uchun harakat qilmagan bo'ladi. Umrdan so'raladi. Umr har bir daqiqa, har bir soniya, har bir nafasimizdan so'raladi. Bizda nafasni olib chiqara olmasak ham hayot to'xtaydi. Nafasimizni chiqarib ololmay qolsak ham hayotimiz to'xtaydi. Demak, chiqargan nafasimizga bitta alhamdulillah, olgan nafasimizga bitta alhamdulillah kerak. Har bir nafasing uchun nima amal qilding deb umrimizning soniya yu daqiqalaridan so'raladi. Kimga xizmat qilding? Qanday ibodat qilding? Nima ishlar qilding? Bularning hammasi umrimizdan so'ralganda so'raladi. Va an jasadihi fima ablahu. Yana jasadimizdan so'ralar ekan. Bizga Alloh subhanahu va taolo shunday ajoyib bir jasad berdiki, bu jasad, bu taqvim, bu ko'rinish boshqa maxluqotlarda yo'q. Dahriylar, ateistlar insonning paydo bo'lishligini tabiiy jarayonga, tasodifiy jarayonga bog'lab, shuni tushunib olib, shu haqiqat deb yurishadi. Agar insonning inson bo'lib shakllanishligi tabiiy, tasodifiy jarayonlarga bog'liq bo'lganda edi, chiroyli suratdagi, simmetriyadagi inson ko'rinishidan ko'ra urod ko'rinishidagi maxluq, badbashara ko'rinishdagi inson ko'rinishi ko'p bo'lish kerak edi. Chunki tasodiflar bunaqa simmetriya bilan kelishlikka imkoniyati yo'q. Ko'zimizning kengligi burnimizning uzunligi bilan teng. Burnimizning uzunligi qulog'imizning uzunligi bilan teng. Qulog'imizning uzunligi og'zimizning kengligi bilan teng. Insonda shunday simmetriya, shunday mutanosiblik joylashganki, buni astoydil bir rassom o'tirib chizaman desa, o'zi ixtiro qilib kashf qila olmaydi. Rassomlar bilan shu gaplashib ko'ring, rassomlar inson chizgisida inson suratini chizadigan qadimgi o'sha Da Vinchilar, Rembrandtlar bu turli asarlarini yutuq tomonlari simmetriyani o'rniga qo'ya olganligi uchun yutuqqa erishgan. Bunaqa simmetriya tasodif bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda laqad xalaqonal insana fi ahsani taqvim degan. Va tahqiq biz insonni eng go'zal suratda, eng go'zal taqvimda yaratdik degan. Bu oyat 1400 yildan beri Qur'oni Karimda baralla qiroati aytib turilgan oyat. Agar insonning yer yuzida ko'zimiz ko'rib turgan maxluqotlar ichida insonning qobiliyatidan, insonning taqvimidan ko'ra mutanosibroq, insondan ko'ra afzalroq birorta maxluqni topib ko'rsatishsa, aytsak bo'lardiki, mana bu oyatga oyat noto'g'ri chiqdi. Mana insondan ham afzal maxluqot borki yer yuzida desa bo'lardi. Yo'q. Inson qiladigan faoliyatni boshqa birorta maxluqot qila olmaydi.
Ba'zilar aytadi, insonning quvvati filga yetmaydi-yu deydi. Dahriylar shunaqa misol keltiradi. Insonning jasadi quvvat ma'nosida filga yetmaydi-yu deydi. Lekin inson o'sha filni ustiga minib olib, xohlagan tomonga boshqarib ketayotganini tasavvur qilmaydi. Ya'ni aqlini bunga yuritmaydi. Ayiq deydi, ayiqlar juda polvon-ku deydi, insondan kuchli-ku deydi. Vaholanki, inson qilgan ishni ayiq hech qachon qila olmaydi. Oddiy futbol o'ynay oladimi? Qaysi mahluq, qaysi insondan boshqa mahluqot futbol o'ynay oladi? Sizga bitta qiziq savol. Dahriylarga savol bering. Alloh taolo inson zotini eng mukarram, eng afzal suratda yaratdim. Jasad ma'nosida ham insonga juda mutanosib sharoitni berdi. Bu mutanosiblik, bu qobiliyat boshqa birorta mahluqotda yo'q, ya'ni. Ba'zi mahluqotlarda kuch-quvvat ko'pdir, lekin ularning kuch-quvvati insonga xizmat qiladi. Inson uni xizmat qildira oladi. Mana shu jasadni nimaga sarflayapmiz biz? Bu jasadning quvvatini nimalarga sarflayapmiz? Buni har bittasini so'ralamiz. Bu jasadimiz Alloh subhanahu va taolo tomonidan berilgan ko'z ne'matining o'ziga to'la to'kis shukr ado qila olmaymiz. Asarlarda keladi, qiyomat kuniga bir inson Alloh subhanahu va taoloning huzuriga jannat talabi bilan boribdi. Umri mobaynida sajdadan turmagan, umri mobaynida Allohga ibodatda o'tgan, kunduzi roza, kechasi qiyomda Allohning aytganini qilib o'tgan banda qiyomat kunida Allohning huzurida menga jannatingni amalim hisobiga bergin debdi. Alloh subhanahu va taolo insonlarni jannatga o'zining fazli bilan kiritadi, amalimiz bilan kiritmaydi. Bizlarning amallarimiz muvaqqat amallar. Vaqtincha qilamiz. Nima uchun qilamiz? Allohga qul ekanligimizni izhor qilishlik uchun qilamiz. Shu qullik vazifamiz bu. Bu amalni qilganligimiz uchun bizga falon narsani ber deyishga uyalamiz, xijolat qilamiz. Chunki qilgan amallarimiz muvaqqat, abadiy jannatga evaz bo'la olmaydi bu. Shunda Alloh subhanahu va taolo u bandaga "Men seni jannatga fazlim bilan kiritaman, qilgan amalingni evaziga emas." dedi. Shunda banda aytdiki, "Yo'q, menga amalimga yarasha jannat ber." Mayli dedi Alloh subhanahu va taolo. Senga berilgan ne'matlarim evaziga seni amallaringni taroziga qo'yamiz. Dedi-da insonning bitta ko'z ne'matini taroziga qo'ydi. Nariga insonning butun umr qilgan ibodatlarini tarozini boshqa pallasiga qo'ydi. Bitta ko'z ne'matining shukriga yetmaydi. Butun boshli umrimiz mobaynida qilgan ibodatlarimiz yetmaydi. Alloh subhanahu va taolo bu ko'zni shunday ajoyib mo'jiza qilib yaratgan, ko'z bilan shug'ullangan tibbiyot sohasidagi odamlar bilan gaplashing, har qanaqasi qo'l ko'taradi. Ko'zning mexanizmiga, ko'zning bu qadar ajoyib ishlash strukturasiga tan bermay iloji yo'q. Fotosuratlar, fokuslar, rakuslar hammasi ko'zdan olingan. Ko'zning ishlash jarayonini kuzatib, shu orqali kashf qilingan. Inson o'zi fotolarni kashf qilib, keyin ko'z paydo bo'lmagan. Bugungi kundagi har qanday megapiksel, ma'lum bir megapiksel ko'zning 10dan 1iga to'g'ri kelmaydi. Hozirgi texnologiya isbotlagani 570 dan oshiq megapikselga ega bizning ko'zimiz. Hozirgi isbot bular raqamli texnologiyada topgani, u undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Endi birodar, bu ko'zni nimaga sarfladingiz degan savolga albatta javob beramiz biz. Bu ko'z Qur'on o'qishlik haqqini ado qildimi? Bu ko'z ulamolarning yuzlariga qarashlik, ularning ro'barosida ularga hurmat bilan, ehtirom bilan qarashlik ne'matini, qarashlik xizmatini ado qildimi? Ota-onamizga mehr bilan boqishlik bilan bu ko'zning ne'matini ado qildikmi? Bu ko'zni ertadan kechgacha nomahramga tikilish, haromga tikilish bilan bulg'amadikmi?
Oddiy ko'z haqida gapiryapman men. Endi quloq, og'iz, til, tish, qo'l, oyoq, tashqi a'zolardan tashqari ichki a'zolarimiz, yurak, jigar, buyrak, bu sohalarda inson bularning haqqini ado qila oldikmi, yo'qmi? Hech tasavvur qilganmisiz, nima bo'lsa yeysiz. Bu yeyotgan narsamiz qayerga bo'lib, qanday moddaga aylanib, qon bo'lib, qayerda qanaqa xizmat qilishligiga tashvish qilganmisiz? Yo'q, mexanizm o'zi ishlaydi. Siz bilan bizdan so'rab o'tirmaydi. Olma yebsiz, bu olmani nima qilaylik, xo'jayin demaydi a'zolar. Tosh yeyorsa ish, toshni ham hazm qiladi oshqozonimiz. Mana bu jasaddan so'ralamiz. Mana bu badandan so'ralamiz. Va an jasadihi fima ablahu. Bu jasaddan so'ralamiz. Nimaga sarflayapsiz? Bu jasadni nimaga xizmat qildiryapsiz? So'ralamiz. Va an ilmihi mada amila fihi. Ilmidan so'raladi. Bilgan narsasidan so'raladi. O'sha bilganiga naqadar amal qildi? Inson o'zining hayoti mobaynida o'zi bilgan narsalariga imkon qadar istitoati yetguncha amal qilib borishlikka buyurilgan. Haromdan mutlaq to'xtashlikka buyurilgan, halolni qo'ldan kelgancha imkoniyat yetguncha amal qilishlikka buyurilgan. Bu insonning har biri o'zidan so'ralishligi kerak bo'lgan narsalar jumlasiga kiradi ilm. Hozir nima bo'lyapti? Hozir ilmni eshitmaslik uchun, ilmning obro'sini tushirish uchun, ilmga doir insonlarni fikrini, so'zini, qadrini pasaytirish uchun ilmiga amal qilmaydi falonchi, pistonchi deb boshqalarni ko'rsatishyapti. Komanda bo'lib olishib, to'da jamoa bo'lib olishib, shu musulmonlardan boshqa odamlarni emas, faqat musulmonlarni chaynash uchun falonchi amal qilmaydi, pistonchi ilmiga amal qilmaydi deyshyapti. Vaholanki roj'a bir bandaning har bir bandaning o'zidan so'raladi. An ilmihi fima amila bihi. Ilmidan so'raladi, sizdan so'raladi. Meni o'zimdan so'raladi. Nima amal qilding deb. Bu mening va sizning shaxsiy Allohning huzurida javob berishimiz lozim bo'lgan narsalardan. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Molidan so'raladi, qayerdan topgan u, qayerga sarflagan. Bundan albatta so'raladi. Mol dunyo ham Alloh subhanahu va taoloning qadari, rizqidan hisoblanadi. Faqat bizga taklif qilingan, bizdan talab qilingan narsa haloldan topib, halolga sarflash. Avval bu mol haqida ham to'xtalganimizda shu gaplarni aytgan ekanmiz. Inshaalloh bizda ham shomga yaqinlashib qoldi. Haq subhanahu va taolo bu boshlagan ishlarimizga o'zi barakotlar ato qilsin. Qiyomat kunida bizga berilgan ne'matlarning shukri uchun Haq subhanahu va taoloning fazliga dohil bo'lishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Barchalarimizni qilayotgan ibodatlarimizni o'zi qabul qilsin. Alloh nasib qilsa yana imkon doirasida suhbatlarimizni davom ettirishimizni Xudo taolo nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.